Mendan nima qolar? Ikki misra she'r, ikki sandiq kitob, bir uyum tuproq. Odamlar ortimdan nima desa der, men seni o'ylayman o'zimdan ko'proq. Lola, Lola jonim, Lola qizg'aldoq. Men ketsam yomondan yiroq bo'l, ohu, chunki sen chiroyli, ko'rkli bir juvon. Yomon kunlar bir kun yaxshi bo'lar u, yomon odam yaxshi bo'lmas hech qachon. Yasha chegarada turgandek ogoh, Lola, Lola jonim, Lola qizg'aldoq. Uyda yotibmanu, sezib turibman. Ko'kda kelayotir qushlar qaytishib, xayrlar yog'dirib qanotlaridan, xasta shoirga vido aytishib. Bor mening uchun ham ularda ulhoq, Lola, Lolajonim, Lola qizg'aldoq. Men yana ko'rarmikinman? Ayvondan odamlardek kuzatolmadim. Kuz to'ylar boshlandi, yuragim pora, bitta qizimni ham uzatolmadim. Lola, Lolajonim, Lola qizg'aldoq. Biroq ko'nglim sezar mendan keyin ham. Hali bu hovliga odam to'ladi. Hali to'ylar qilib charchaysan erkam, mening qizlarim eng baxtli bo'ladi. Kelinlar ko'ylagi ruhimday oppoq, Lola, Lolajonim, Lola qizg'aldoq. Sirdaryoga sakragan muqannasan qorachig'i olovlarga.